Endi esa shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsilotlariga o'tamiz. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi Ekologik partiya fraksiyasi hamda Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish masalalari qo'mitasi tomonidan eshituv tashkil etildi. Unda Ekologiya va iqlim o'zgarishi milliy qo'mitasining 2025-yilda byudjet xarajatlarining maqsadli indikatorlari ijrosi bo'yicha amalga oshirilgan ishlari to'g'risidagi axboroti eshitildi. Qo'mita axborotida ta'kidlanganidek, o'tgan yil iqtisodiy ahamiyatga ega bo'lgan 70 turdagi yovvoyi o'simlik, 91 turdagi hayvon davlat kadastriga kiritilgan. Shu orqali bioxilma-xillikni saqlash, noyob turlarni muhofaza qilish bo'yicha ilmiy asoslangan tavsiyalar ishlab chiqilgan. Cho'l, tog' va tog'oldi hududlarda cho'llanish va qum ko'chishi, suv va tuproq eroziyasining oldini olish hamda ekologik muhitni yaxshilash maqsadida qariyb 3.3 ming gektar maydonda himoya o'rmonzorlari yaratilgan. Shuningdek, 251 ming gektardan ortiq hududda o'rmonlar barpo etish va uni qayta tiklash hamda yong'inga qarshi tadbirlar amalga oshirilgan. O'rmon xo'jaliklarida 35.7 milliondan ortiq ko'chat va nihol yetishtirilgan. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida mamlakatimizda 403 gektardan ortiq joyda yashil bog' va yashil jamoat parklari barpo etilgan. Axborotda qayd etilganidek, sanitar tozalash dasturi doirasida 18 ta chiqindi poligoni rekultivatsiya qilinib, tuproq qatlami bilan yopish ishlari amalga oshirilgan. Shu bilan birga 14 ta qayta yuklash stansiyasi qurilgan. Bu esa chiqindilarning atrof muhitga ta'sirini kamaytirish, aholi punktlarida ekologik holatni yaxshilashga xizmat qilmoqda. 9 ta indikatorlar bo'yicha hozir mana hisobot berildi. Ya'ni bu joylarda yashil makon loyihasi bo'yicha olib borilgan ishlar, ajratilgan mablag'larni tumanlar kesimida yoki viloyatlar kesimida ham, mahallalar kesimida ham nimalar qilinishi kerakligi to'g'risida hisobot berildi. Sanitar chiqindi tozalash ishlari bo'yicha chiqindixonalar, poligonlarga ajratilgan, ularning rekultivatsiyasiga yoki qattiq maishiy chiqindilarni ishlash stansiyalarini 14 ta tashkil qilinishi kerak edi. Davlat dasturida ham 5 ta mana shunday stansiyalar tashkil qilinishi belgilangan edi. Bular borasida nima ishlar olib borilayotganligi bo'yicha biz hozir axborotlarni eshitdik. Albatta, juda katta ishlar qilingan, lekin ish bor joyda kamchilik bor. Mana shu byudjet mablag'larini ayrim joylarda o'zlashtirilmagan holatlari bo'yicha ham hozir deputatlarimiz o'rtasida Milliy qo'mitaning aynan xodimlariga savollar bo'ldi, kerakli javoblar olindi. Shu bilan birga deputatlar byudjet mablag'laridan maqsadli foydalanish, tabiatni muhofaza qilish tadbirlarining ijrosini ta'minlash va samaradorligini oshirish bo'yicha qator takliflar berdilar. Yakunda kun tartibidagi masala yuzasidan qo'mitaning tegishli qarori qabul qilindi.